chiroqlari o'chirilgan. Fonarni olib shimoldan tekshirib bor. Endi qo'lingizni tepaga ko'taring. Muloqotda odamlar bilan muammoingiz yo'qmi? Yo'q. Nima ko'rganimni tasvirlab bera olmayman. Ya'ni ishingizga qaytishingiz mumkin. Sekiroq, bu yerda o'zi bitta do'kon bor. Biz ketmaymiz. Qo'lingizni boshingizga qo'yib tas joking. Hazillashmayapmi? 18-1 ga yordam kuchi kerak. Ehtiyotkorlik bilan harakatlaning. Yonorsa. Men ularni olib ketaman. Endi buni ahamiyati yo'q. Ular yigitlarni topishda ishlashga qo'y. Menga yordam berasanmi yo'qmi? Hozir nimalar bo'layotgan bo'lsa, aqlga sig'maydi. Bu yerda kimdir bor.